Assalomu alaykum, Vodiy Parrandalar kanalining ashaddiy muxlislari. Inshaalloh mana bugun ham yangi video chiqarishga harakat qildik. Bigot kurkalari mana so'rashdi, 3 kundan keyin qanday boqiladi. Inshaalloh bugun mana 3 kundan to mana 20 kungacha qanday boqilish usullarini aytib o'taman. Video davomida videoga like bosib, kanalga a'zo bo'lasizlar. Xudo xolasa qiziqarli bo'ladi. Video boshida bir qo'shimcha ma'lumot aytib o'taman. Bigot kurkalari 6 oyda 25-28 kilo go'sht qiladi, ya'ni xorozi. Makyoni esa 14 kilodan 17 kilogacha vez qiladi. Makyoni 7 oy 8 oyda tuxum qilishni boshlaydi. Ko'pchilik so'raydi, bigotini ko'paytirsa bo'ladimi? Ko'paytirsa bo'ladi, lekin bu aynan nima deydi? Oddiy xorozga makyonni qo'shib emas. Aks holda xorozdan urug' olib makyonga qo'yiladi. Shu tarzda ko'paytirsa bo'ladi. Oddiy uy sharoitida buni mushkulroq bo'ladi. Avvalgi videolarda aytib o'tgandik, kurka jo'jalari 1 kundan to 3 kungacha qanday boqilishi avvalgi videolarimizda bor. Bu videoyimiz asosan o'sha 3 kundan to 20 kungacha qanday boqilish usullari ko'rsatib o'tiladi. Kurkalarimizga mana 3 kunlik bo'lganda mana shunda xuddi shunday qizil idishlar qo'yiladi, ya'ni buni don uchun hamda suv uchun qo'yiladi. Bundan buyog'i suvimiz oddiy holatda beriladi. Donga keladigan bo'lsak, kombikorm, ya'ni Samarqandda chiqadigan kombikormning eng kichigi start beriladi. U startimiz to'y 1 oygacha beriladi. Bu start aynan u jo'ja o'sish uchun katta rol o'ynaydi. Bu jarayonda bu suvlarimizni tez-tez almashtirib turish kerak, ya'ni kasallik shu asosan tagin namligi ortiqcha zahar ko'payishidan hosil bo'ladi hamda suv ifloslanib ketishidan hosil bo'ladi. O'shaning uchun suvlarni tez-tez almashtirib turish kerak. Hozirgi kunda bu kurkalarimizga asosan kechqurun gradus, ya'ni issiqlik ushlab turish kerak, ya'ni 20-25 gradus. Nimagaki hozir bahorda havolarimiz o'ta issimaganligi sababli, lekin yozda bo'lsa ularga umuman temperatura shart emas, ya'ni 1 oygacha. Bigot kurkalarida chumun oldini olish uchun 10 kun, 20 kun hamda 1 oylikda emlanadi. Qanday emlanadigan savolga, xo'p, veterinariya aptekalarida lasotta sotadi, ya'ni lasottani mingtaga 1,5 doza, ya'ni u lasotta asosan broiler tovuqlar uchun chiqarilgani uchun bu kurkalar uchun ozgina kuchsizlik qiladi. Shuning uchun 1,5 doza qilib tayyorlab beriladi. Ya'ni bu kurkalar 2 soat davomida ichib tugata oladigan suvga tayyorlab beriladi. Ya'ni bu kurkalarimiz 2 soatda 30 litr suv ichsa, 30 litr suvga, ya'ni 2 litr sut hamda lasottamizni qo'shamiz. Ya'ni lasottan qanday qo'shiladi? Lasotta o'sha suvni ichiga lasotta solinadi va uni ichida ochiladi. Nimagaki bu havoda lasottani kuchi yo'qolib ketadi. Shuning uchun suv ichiga solinadi. O'sha joyda ochib aralashtiriladi hamda barcha idishlariga quyib beriladi. Ya'ni bu kurkalar bu suvni 2 soat davomida ichib yuborish kerak. Negaki bu doza hammasi kurkalarda o'zida qoladi. Agar suvlarimiz yarim otib qolsa, ya'ni 1,5 ming doza bo'lsa, 750 yoki 700 doza ta'sir qilgan bo'ladi. Ya'ni bu kurkalarimiz uchun qandaydir emlash jarayoni bo'lmagan hisoblanadi. 2 soat davomida shu lasotdan ichib tugatgandan so'ng barcha idishlarimizga bio super vitamin tayyorlab, ya'ni 1 litr suvga 1 mg'dan qo'shib 1 kun davomida beriladi va ertangi kundan to 20 kungacha oddiy suvlarimizni berishni boshlaymiz. Ya'ni 20 kun bo'lganda xuddi shu jarayon, ya'ni lasotda tayyorlab ozgina suvga tayyorlab beramiz va yana shu vitamin 1 oylikda ham xuddi shunaqa bo'ladi.
Hop, ko'pchilik uni kurkani so'rashibdi narxlarini. O'tgan videoda ham narxlarni aytib o'tgandim, lekin ko'pchilik yana kommentariyada narx qanaqa, qayerda deb so'rashibdi. Manzili Farg'ona viloyati Bog'dod tumanida. Narxlari hozirgi kunda 10 kunligi 60 ming, 20 kunligi 75 ming, bir oyligi 90 ming sotilyapti. Mana bog'lanish uchun mana pastga nomer qo'yib qo'yaman. Mana shu nomerga telefon qilib bemalol bog'lanib qayerga agar uzoqroq bo'lsangiz, dastlabki xizmatlari ham bor. Kelishilarda bir telefon qilib o'zlaringiz bog'lanishlaringiz mumkin. Mana ekranda ko'rinadi-yu video. O'zini ko'rib qo'rqib ketyapti. Xo'p, endi asosiy narsalarni aytib o'tdim. Endi sizlarda qanday savol bo'lsa, kommentariyga yozib qoldirsalaring, keyingi videolarda qo'shimcha tarzda aytib o'tishga harakat qilaman. Endi bugungi videoyimiz shu bilan inshaalloh tugadi. Keyingi videolarda yana ko'rishguncha, sayr salomat bo'ling.